Bismillahirrohmanirrohim. Barchaga xayrli tong. Assalomu alaykum. Mana xudo xolasa kutilgan kun, kutilgan daqiqalar ham yetib keldi. Oyim shaharchamizdagi yangi bir maskan Qushbegi oilaviy choyxonasini ochilish marosimiga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Xudo xolasa xayrli qilsin, barakatli qilsin. İnşallah kelgan mijozlarimizni barchalarini ko'nglini olib xursand bo'lib ketishadi degan umiddamiz. Xudo xolasa barcha nafaqat oyim butun viloyatimizdan, jumhuriyatimizdan, respublikamizdan mehmonlarimizni taklif qilib qolamiz xudo xolasa. Qushbegi choyxonamiz inshaalloh juda ham shinam, barcha sharoitlarga ega. Xudo xolasa mijozlarimizni xursand qilamiz degan umiddamiz. Bismillah deb ichkariga qadam bosib kiramiz xudo xolasa. Hozir mehmonlarimizni kutish arafasidamiz. Mana shu choyxonamizni egasi Doniyorbek ukamiz boshchiligida Xudo xolasa mana ehsonga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Qilayotgan ehsonlarini Alloh dargohida beriyo qabul qilsin. Ko'zlangan maqsadlarda Alloh ko'paytirib bersin. Xudo xolasa. Yana bir bor barcha mehmonlarimizni uzoq yaqindan keladigan aziz mehmonlarimizni kutib qolamiz. Xudo xolasa kechagi video tasvirda aytilgandek barcha qulaylarga, barcha sharoitlarimizga egamiz. Xudo xolasa kelgan mijozlarimiz xursand bo'lib ketadi inshaalloh. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yana bir bor qilinayotgan ehsonlarda Alloh dargohida qabul qilsin. Biz sizlar uchun xizmatdamiz. Xudo xolasa.